Ajoyib yangilik, Abbosbek Fayzullayev Angliya chempionatiga transferi. Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, sizlar ko'rib turgan kanalingiz Tezkor futbol kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Demak, biz boshladik. Endi shu va Superliga xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Mart oyining eng yaxshi futbolchisi deb Nasaf himoyachisi Husniddin Aliqulov deb topildi. Hozirgina O'zbekistonning mashhur nashrlari xabariga ko'ra, Paxtakor futbolchisi Abbosbek Fayzullayev Angliya chempionatiga transfer qilinmoqda deb xabar yozishadi O'zbekistonning mashhur nashrlari. Hozircha qaysi klubgaligi noma'lum. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Ko'rishguncha.